Yili 1997, shu holatdagi, shu rangdagi Damasimiz chiqqan. Ichki holatlari mana shu holatda. Yuk tashish uchun zo'r holatda mashinamiz, butun deyishyapti. Motor, коробка hammasi qilingan, a? Balon holatlari oldiga yaxshi, orqasi yaxshi ekan. Oldi ham yaxshi. Краска lari bari bo'ladi, 97-yil mashina. Gazda, benzinda yuradi, faqat gaz. 65 talik metan balon. 97-yil. Narxini qancha deyapmiz, tog'a? 25 million. Jicha qimmat emasmi, tog'a? Kelishtirib bering, kechgacha sotilsin shu mashinangiz. 23 ga to'g'ri keladimi? 23 ga to'g'ri keladi, ya. Telefon raqamingiz? 94lik 932 78 00. 78 00. Генеральный bo'ladi. Генеральный доверенность chiqadi. Mashina butun deyapti tog'amiz. Tirikchilik qilish uchun zo'r Damas. Yaqinlarga yuborib qo'yinglar.